Assalomu alaykum aziz bolajonlar. 5-sinfda matematika darsini boshlaymiz. Darsga tayyor bo'lsangiz, bugungi mavzuni yozib oling. Masalalar yechish. Siz bilan avvalgi darslarimizda sodda geometrik shakllar haqida ma'lumotlarga ega bo'lgan edik. Endi esa ularni mustahkamlaymiz. Mustahkamlashdan avval uchburchak haqida ma'lumot berib o'tmoqchiman. Uchburchak tekislikda yotuvchi bir to'g'ri chiziqda yotmaydigan 3ta nuqtani tutashtirishimizdan hosil bo'lgan shakl uchburchak deyiladi. Mana shu nuqtalar demak uchburchakning uchlari bo'ladi. Va uchburchakni mana shu nuqtalarning nomi bilan birgalikda ifodalaymiz. A, B, C uchburchak. Ko'p burchaklar. Demak, burchaklari soniga qarab turib, biz ko'p burchaklarni nomlashimiz mumkin. Masalan, 3ta burchagi bor, 3 burchak. 4ta burchak, 4 burchak. 5ta burchakdan iborat ko'p burchakni 5 burchak va hokazo shunday nomlashimiz mumkin. Ularni faqat mana lotin harflarida bosh harflar bilan belgilangan A, B, C 3 burchak deyishimiz mumkin. Yoki K, L, M, N 4 burchak. P, Q, R, S, T 5 burchak deb nomlashimiz mumkin ekan. Endi ko'p burchakning perimetri qanday topiladi? Ko'p burchaklarning perimetri ularning tomonlari uzunliklarining yig'indisiga teng bo'ladi. Masalan, ABC 3 burchakning perimetri P barobar AB qo'shu BC qo'shu AC, ya'ni AB va BC hamda AC tomonlarining uzunliklarini yig'indisiga teng bo'ladi va perimetrni katta P harfi bilan belgilaymiz. Xuddi shunday 4 burchakni ham perimetri P barobar KL qo'shu LM qo'shu MN hamda qo'shu KN ga teng ekan. Xo'p, 5 burchakni o'zingiz topa olasizmi? 5 burchakni perimetri P barobar PQ qo'shu QR qo'shu RS qo'shu ST hamda qo'shu TP ekan. Barcha tomonlari uzunliklarni yig'indisi ekan. Endi esa uzunlik o'lchov birliklarini bir eslab olsak yaxshi bo'lardi. Avvalgi darsda siz bilan ularni o'rgangan edik. 1 santimetr necha millimetr? Barakalla, 10 millimetr. 1 desimetr necha santimetr? To'g'ri, 10 santimetr. 1 desimetr necha millimetr? 100 millimetr. 1 metr necha desimetr? Barakalla, 10 desimetr. 1 metr necha santimetr? To'g'ri, 100 santimetr. 1 kilometr necha metr edi? Barakalla, 1000 metr. Mana eslab oldik. Endi esa darsligingizdagi masalalarga o'tishimiz mumkin. 30-masala. Santimetrda ifodalang. Bu misolda namuna ham keltirilgan. E'tibor bering, 6 desimetr 2 santimetr. Demak, 1 desimetr necha santimetr edi? 10. 6 desimetr esa 60 santimetr bo'ladi. Demak, 6 desimetr o'rniga 60 santimetr, 2 santimetrni o'zini yozamiz. Ularni yig'indisi esa 62 santimetr bo'ladi. Xuddi shu tartibda, demak, misollarni ishlab chiqamiz. AC 5 desimetr 8 santimetr. 5 desimetrimiz 50 santimetr, qo'shuv 8 santimetr. Natijada 58 santimetr ekan. BC 3 desimetr 3 santimetr. 3 desimetrimiz 30 santimetr bo'ladi. Unga 3 santimetrni qo'shsak 33 santimetr ekan. DS 23 desimetr 8 santimetr. 23 desimetrimiz 230 santimetr. Unga 8 santimetrni qo'shsak 238 santimetr ekan. YS 11 desimetr 4 santimetr. 11 desimetrimiz 110 santimetr bo'ladi va unga 4 santimetrni qo'shib 114 santimetrni hosil qilamiz. Mana bu masalani ham yechib oldik. Endi esa keyingisi. Darsligingizdagi 31-masalaga e'tiboringizni qarating. Desimetr va santimetrlarda ifodalang. Bunda ham namuna keltirilgan. Namunaga qarang. 78 santimetr
teng bo'ladi. Demak, buni biz xona birliklari yig'indisi ko'rinishida ifodalab olamiz. Ya'ni 70 qo'shi 8, 70 santimetr qo'shi 8 santimetr qilib. 70 santimetr esa 7 desimetrga teng bo'ladi va natijada 7 desimetr 8 santimetr hosil bo'ldi. Endi esa misollarni yechishni boshlaymiz. A'si 23 santimetrni qanday yozib olamiz? Barakalla 20 santimetr qo'shi 3 santimetr deb yozamiz. Va 20 santimetr necha desimetrga teng ekan? 2 desimetrga. 2 desimetr 3 santimetr bo'ldi. 63 santimetrni ham 60 santimetr qo'shi 3 santimetr deb yozib olamiz. Va natijada 60 santimetrimiz 6 desimetr bo'ladi. 6 desimetr 3 santimetr ekan. D'si 39 santimetr. Xo'sh, qanday ajratamiz? 30 santimetr va 9 santimetr qilib. 30 santimetr 3 desimetrga teng. 9 santimetr 3 desimetru 9 santimetr ekan. 214 santimetrni. Xo'sh, buni qanday ajratishimiz mumkin? Qanday yig'indi ko'rinishda yozishimiz mumkin? Buni 210 qilib yozamiz. 210 santimetr va 4 santimetr. 210 santimetrimiz 21 desimetr bo'ladi. 21 desimetru 4 santimetr ekan. Mana bu topshiriqni ham bajarib oldik. Endi esa 32-chi masalaga o'tamiz. Metr, desimetr va santimetrlarda ifodalang. Bunda namuna berilmagan, mustaqil ravishda bajaramiz. 223 santimetr. Buni quyidagicha ajratishimiz mumkin. 200 santimetr, 20 santimetr va 3 santimetr qilib yig'indi ko'rinishda yozib olamiz. Endi 200 santimetr necha metr bo'ladi? Barakalla 2 metr. 20 santimetrchi 2 desimetr, 3 santimetr bo'ladi. Mana 2 metr, 2 desimetr, 3 santimetr ekan. Endi B'sini. Mana buni ham yig'indi ko'rinishda yozib olamiz. Ya'ni 1800 santimetr qo'shi 50 santimetr qo'shi 2 santimetr. 1800 santimetrimiz necha metrga teng bo'ladi? To'g'ri, 18 metr. 50 santimetr esa 5 desimetrga teng va 2 santimetrni yozib qo'yamiz. Natijada 18 metr 5 desimetr 2 santimetr hosil bo'ldi. Endi keyingisi D 59 santimetr. 59 santimetrni biz faqat desimetr va santimetrlarda ifodalashimiz mumkin, chunki unda yuzlik xonasi yo'q. Demak, bu 50 santimetr qo'shi 9 santimetr bo'ladi va natijada 5 desimetr 9 santimetrga teng bo'ladi. Yesi 3783 santimetr. Bunda 3700 santimetr qo'shi 80 santimetr qo'shi 3 santimetr ko'rinishida yig'indi qilib yozib olamiz. Endi esa 3700 santimetrni metrga aylantiramiz, 80 santimetrni desimetrga aylantiramiz. 3700 santimetr 37 metr bo'ladi, 80 santimetr 8 desimetr va nihoyat 37 metr 8 desimetr 3 santimetr hosil bo'ldi. Mana bu topshiriqni ham, masalani ham ishlab oldik. Endi esa darsligingizni 33-chi masalasiga e'tiboringizni qarating. 21-chi rasmda uchburchak shaklidagi yer maydonini ikki qator sim bilan o'rash uchun necha metr sim kerak bo'ladi? Mana 21-chi rasm tasvirlangan va bunda uchburchakni tomonlari uzunliklari berilgan. Demak, bu masalani yechishda avval biz nimani hisoblab topishimiz kerak? Barakalla, uchburchakni perimetrini. Demak, perimetrini topish uchun uni tomonlari uzunliklarini yig'indisini hisoblaymiz. 413 qo'shi 373 qo'shi 598. Ularni yig'indisi 1384 ga teng ekan. Demak, bu uchburchakning perimetri 1384 metr, lekin masala shartiga ko'ra ikki qator sim bilan o'rash so'ralgan. Shuning uchun biz bu qiymatni 2 ga ko'paytiramiz. Demak, 1384 ni 2 ga ko'paytirsak, 2768 metr ekan. Javob yozib qo'yamiz. 2768 metr sim kerak bo'lar ekan.
Bu topshiriq tushunarli bo'ldimi? Endi esa keyingi masalaga o'tamiz. 34-masala. Uydan kinoteatrgacha masofa 1 km 200 metr ekan. Maktabgacha bo'lgan masofa esa 850 metr ekan. Uydan maktabgacha masofa kinoteatrgacha masofadan necha metr qisqa? Xo'sh, qanday hisoblaymiz bu masalani? Qanday yechamiz? Nima deb o'ylaysiz? Demak, uydan kinoteatrgacha 1 km 200 metr. Uydan maktabgacha 850 metr. Endi esa ularning farqi so'ralgan. Buning uchun farqini topish uchun ayiramiz. Lekin ayirishdan avval 1 km 200 metrni biz metrlarda ifodalab olamiz. 1 km 1000 metr bo'lgani uchun 200 metrni qo'shib 1200 metrni hosil qildik. Endi esa 1200 metrdan 850 ni ayiramiz. Natijada 350 hosil bo'ldi. Demak, javob 350 metr ekan. Mana bu masala ham yechildi. Keyingi masala, 35-masala. Ko'p burchaklarni daftaringizga chizing va belgilang. Chizg'ich yordamida ularning tomonlarini millimetrda o'lchang va perimetrini toping. Demak, siz avval daftaringizga bu shakllarni chizib olasiz. Kitobdan esa ularni o'lchamlarini, tomonlari, uzunliklarini o'lchab chiqasiz. Men ham ularni o'lchashga harakat qildim va ularni yozib oldim. Demak, A'sida uch burchak tasvirlangan. Uch burchakni e'tibor bersangiz, ikkita tomoni teng ekan, 25 mm'dan va bitta tomoni 22 mm ekan. Perimetrini topish uchun biz ularni yig'indisini olamiz. 25 qo'shuv 25 qo'shuv 22 barobar 72. Demak, birinchisini javobi 72 mm ekan. Endi esa ikkinchi B'siga e'tibor bering. Bu uch burchakda ham demak, e'tibor bering, ikkita tomoni teng ekan. 32 mm'dan chiqdi. A bitta uchinchi tomoni esa 45 mm. Men o'lchaganda shunday chiqdi. Siz ham o'zingiz alohida o'lchab ko'ring mustaqil ravishda. Endi bularni perimetrini topish uchun bu uch burchakni perimetri uni uchta tomonni yig'indisiga teng bo'ladi. Qo'shamiz 32 qo'shuv 32 qo'shuv 45 109 bo'ldi. Demak, javob 109 mm. Keyingi ko'p burchaklarni ham perimetrlarni o'lchaymiz. Buning uchun uni tomonlarini o'lchab chiqamiz. Demak, bu 5 burchagimizda mana ikkita tomoni teng ekan. Bu 15 mm'dan chiqdi. Mana bu ikkita tomoni ham teng. U 17 mm'dan va 5-inchi tomoni 14 mm ekan. Perimetrini topish uchun barcha tomonlari uzunliklarini yig'indisini topamiz. 15 qo'shuv 15, qo'shuv 17 qo'shuv 17 va qo'shuv 14 natija 78 ga teng. Demak, bu 5 burchakning perimetri 78 mm ekan. Javobini yozib qo'yamiz. Keyingi 4 burchakka e'tibor bering. Uning ham ikkita tomoni teng bo'lib, bu teng tomonlari 20 mm'dan chiqdi. Yuqorisi 30 mm, pastki tomoni esa 13 mm ekan. Endi bu 4 burchakni perimetrini hisoblaymiz. 30 qo'shuv 20 qo'shuv 20 qo'shuv 13. Ularning yig'indisi 83 mm. Demak, bu 4 burchakning perimetri 83 mm'ga teng ekan. Endi esa 36-masalaga e'tiboringizni qarating. AB kesmani C nuqta AC va CB qismlariga ajratadi. Agar AC 56 cm bo'lib, u CB kesmadan 23 cm qisqa bo'lsa, AB kesmaning uzunligini toping. Mana chizmada uni belgilab oldik. Demak, C nuqta AB kesmani ikkita qismga ajratyapti. AC va BC qismiga. Bu kesmalar demak AC kesma 56 bo'lib, BC'dan 23 cm qisqa ekan. Demak BC bundan uzun bo'ladi, ya'ni AC'dan uzun bo'ladi. Endi yechishni bajaramiz. Avval BC kesmani topib olamiz. Buning uchun AC kesmaga 23 ni qo'shamiz. 56 ga 23 ni qo'shib 79 cm ekanligini aniqlab olamiz. Endi esa AB kesmani hisoblashimiz uchun uzunligini uni tashkil qilayotgan AC hamda CB kesmalar uzunliklarini yig'indisini olamiz. Ya'ni AB barobar AC qo'shuv CB
teng bo'ladi 56 qo'shib 79 barobar 135 santimetr ekan. Mana masalada so'ralgan AB kesmaning uzunligi 135 santimetr. 37-chi masalaga e'tiboringizni qarating. ABC uchburchakda AB 12 santimetr, BC 32 santimetr, AC 28 santimetr. BC'de AB 5 dsimetr, BC 3 dsimetr, AC 4 dsimetr bo'lsa, uning perimetrini toping. Mana perimetrlarni topish uchun siz bilasiz, tomonlari uzunliklarining yig'indisini topishimiz kerak. Ularni qo'shib chiqsak, 72 santimetrga teng ekanligi ma'lum bo'ldi. İkinci uchburchakda ham xuddi shunday, ularni barcha tomonlari 3ta tomonni uzunliklari yig'indisini qo'shamiz, ya'ni 5 qo'shib 3 qo'shib 4 12 ga teng bo'ldi. İkincisida perimetr 12 dsimetr ekan. Mana shunday qilib, bugungi mavzuda belgilangan topshiriqlarni, masalalarni ko'rib chiqdik. Endi esa mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni belgilab oling. Darslikning 14-betidagi 40-chi, 41-chi, 42-chi, 43-chi hamda 44-chi masalalarni yeching. Hamda shu betda berilgan amaliy topshiriqni ham bajarishingiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Shunday qilib, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling. Salom o'g'lim. Men Al-Xorazmiyman. Bugun biz foydalanayotgan shu ajoyib raqamli texnologiyalarni ko'ryapsanmi? Bu nima anglatadi? Hozir men senga bir narsa ko'rsataman. Barchasi bir necha yuz yillar avval shu yerda boshlangan edi. Men yashagan va algoritmlar haqidagi fanga asos solgan hamda nolni kundalik hayotimizga olib kirgan sevimli o'zbek zaminida. Va bugun o'g'lim, biz texnologik qurilmalar, mashina va dasturlar hayotimizni boshqarayotgan hamda bu almashtirib bo'lmas holga aylangan davrda yashamoqdamiz. Ularning barchasi mana shu yerda dunyo yuzini ko'rgan algoritm tamoyillari asosida ishlovchi kompyuter dasturlaridan foydalanadi. Endi esa o'g'lim, yangi Xorazmiy bo'lish va qachonlardir biz shu yerda boshlab bergan nufuzni qaytarish hamda dunyoni boshqarish navbati seniki. U shu yerda boshlangan va biz uni o'z uyimizga qaytaramiz. Assalomu alaykum, mening aziz o'quvchilarim, bilimga chanqoq, tarixni sevuvchi, xotirasi mustahkam o'quvchilarim. Mana bugun biz yana bir marotaba ekran orqali uchrashib turganimdan xursandman. Keling, agar barchamiz darsga tayyor bo'lsak, bugungi dars mashg'ulotimizni boshlaymiz. Diqqatimizni monitorga, ya'ni ekranga qaratamiz. Bugun biz sizlar bilan tarixiy manbalar haqida gaplashar ekanmiz. Darsimizni davom ettiramiz. Har doimgidek, yangi mavzuni o'tishdan avvalgi berilgan mavzuni bir yodimizga olamiz. Tayyormisiz o'quvchilar? Unda darsimiz davom etadi. Tarix fani nimani o'rgatadi? Aziz o'quvchilar, biz sizlar bilan tarix fani nimani o'rgatadi degan mavzuimizni o'tgan darsimizda tushuntirib berishga harakat qilgandim. Ya'ni tarix o'tgan zamon, ya'ni qadim zamonlardan to hozirgi kunga qadar
insoniyatning rivojlanish bosqichini va tarixda bo'layotgan barcha voqealarni haqqoniy aks ettiradigan fan sifatida o'rganamiz. Vatan so'ziga ta'rif bering. O'tgan darsimizda biz sizlar bilan vatan so'ziga juda ham chiroyli ta'rif berdik va hozirman aminmanki, sizlar o'zlaringizning daftarlaringizga vatan so'ziga juda ham chiroyli ta'rif bergansiz va bu ta'rifni vatan bu ona bilan qiyoslanadi degan so'z bilan boshlagansiz. Agar shunday deb boshlagan bo'lsangiz, albatta men sizga barakalla deyman. Demak, vatan bu biz yashayotgan xonadon, biz yashayotgan mahalla, biz yashayotgan tuman, shahar va O'zbekiston bu bizning vatanimiz hisoblanadi. Darslikdan foydalanish tartibi. Aziz o'quvchilar, qo'lingizdagi darslikni olgandan keyin albatta men o'tgan mavzuni yana takrorlash uchun mavzulardan qanday foydalansam ekan, darslikdan qanday foydalansam ekan degan savol sizlarni nima qildi? Ya'ni hayajonga soldi. Darslikdan foydalanish tartibini o'rganib oldingiz. To'g'rimi aziz o'quvchilar? Demak, darsimizni birinchi navbatda toza ozoda tutishimiz kerak. Chunki u keyingi yilda sizning ukalaringiz va singillaringizga kerak bo'ladigan darslik hisoblanadi. Ikkinchisi esa darslikdagi har bir mavzuni biz sarlavhasini diqqat bilan o'qishdan boshlashimiz kerak. Chunki sarlavhani diqqat bilan o'qisangiz, bu mavzuda siz nimalarni bilib olishingiz mumkinligini bilasiz. Shu bilan bir qatorda mavzuni o'qiyotgan paytingizda uning ichida yodga oling, takrorlang degan joylarimiz bor va bu joylarga siz albatta diqqatingizni qaratasiz. Shu bilan bir qatorda darslikning yakunida tayanch konspekt bor. Demak, aynan mana shu tayanch konspektlarda diqqat bilan o'qisangiz va bir necha bor takrorlasangiz, mavzuning ichidagi eng asosiy tarixiy shaxslar, joylar va terminlarni o'rganib olasiz. Demak, darslikdan qanday foydalanish tartibini albatta siz bilib oldingiz. Keling, darsimizni davom ettiramiz. Aziz o'quvchilar, tarix arabcha so'z bo'lib, o'tmish va o'tgan voqealar haqida hikoya qilaman degan ma'noni anglatar ekan. Tarixiy manbalar, ya'ni bu tarix haqida ma'lumot beruvchi barcha tarixiy narsalar hamda yozib qoldirilgan hujjatlar bu tarixiy manbalarga kirar ekan. Keling, tarixiy manbalar necha turga bo'linar ekan? Shu haqida sizlar bilan gaplashib olamiz. Birinchisi, demak, moddiy manba, ya'ni ashyoviy deyapmiz. Moddiy manba nimalar kiradi moddiy manbaga? Inson qo'li bilan yaratilgan barcha narsalar, uy ro'zg'or buyumlari, kiyim-kechaklar, zeb-ziynatlar, ov qurollari, ya'ni inson qo'l bilan yaratilgan barcha narsa moddiy manbaga kirar ekan. Ekraningizda eng qadimgi davrda odamlar tomonidan yaratilgan moddiy manbalarga ashyoviy dalil nima qilib qo'ydik? Ko'rsatib qo'yibmiz. Va ikkinchisi esa yozma manba, ya'ni bu turli bitiklar kirar ekan. Aziz o'quvchilar, keling, aynan mana shu moddiy manbalarda sizlar bilan bir rasmlarni tomosha qilamiz. Demak, arxeologlar tomonidan qazib olingan eng qadimgi ko'zachalar, insoniyat tomonidan eng dastlabki yaratilgan mehnat qurollari va bu yerda rasmda siz ko'rib turibsiz. Turli tuman mehnat qurollari va bu mehnat qurollarining asosiy xom ashyosi bu toshdan yasalgan. Keling, keyingilarni ko'ramiz. Bu yerda insonning yashagan manzilgohini ko'ryapmiz. Aynan mana shu insonlar qo'li bilan yaratilgan manzilgohlar ham moddiy manbalarga kirar ekan. Bu esa insoniyat tomonidan yaratilgan eng qadimgi haykallar, ya'ni toshdan yaratilgan. Bu ham moddiy manbaga kiradi. Va shu bilan bir qatorda eng qadimgi odamlarning, ya'ni tana suyaklari. Demak, mana shu tana suyaklaridan antropologlarimiz qadimgi odamlarning qiyofasini nima qilgan ekan, yaratishgan ekan. Mana biz sizlar bilan moddiy manba haqida gaplashdik. Keling aziz o'quvchilar, shu yerda bir narsani izohlab olamiz. Hozir siz bilan men dars olib borayotgan jarayonda moddiy manba bormikin? Albatta bor. Men sizlarga dars berayotgan shu bino, men foydalanayotgan ekran, ya'ni monitor va shu bilan bir qatorda siz o'tirgan stol va o'zingiz yashayotgan uy bu moddiy manbaga kirar ekan. Demak, moddiy manba faqat qadimda emas, balki hozirgi kunda ham bizning hayotimizda mavjud ekan. Keling, keyingisiga o'tamiz. Bu esa
albatta inson tafakkurining eng katta mahsullaridan bo'lgan Misr piramidalari. Albatta bu moddiy manba juda qadim zamonda qurilgan bo'lsa ham, hozirgi kunga qadar butun dunyo aholisini hayratga solgan dunyoning 7 mo'jizasi bo'lgan va hozirgi kunda yangilangan dunyo mo'jizalarining eng oliy mo'jizasi deb tan olingan Misr piramidalarini ko'rib turibmiz. Ana endi tarixiy manbalarning ikkinchisiga, ya'ni yozma manbalarga o'tamiz. Aziz o'quvchilar, yozma manbalar qadimda odamlar tomonidan, eng qadimgi odamlar tomonidan toshlarga o'yib yozilgan ekan. Mana ko'rib turibsiz, toshlarga bitilgan bitiklar va oxirida ko'rib turibmiz bu papirus qog'oziga yozilgan yozma manbalar. Demak, bu yerda eng qadimgi odamlar o'sha davrdagi voqealar haqida yozib ketgan va keyinchalik arxeologlarimiz bu tosh manbalarni yoki bo'lmasam papirus qog'ozlarini topib, bu yerdagi odamlarning hayotlari, urf-odatlari va mashg'ulotlari haqida tarixga yozib qoldirgan ekan. Mana yozma manbalardan bu yerda sizlarga namunalar ko'rsatib qo'yganman. Mana namunalar. Faqat bitta narsaga e'tibor bering aziz o'quvchilar. Demak, yozma manbalarning hammasida harflarni ko'ryapmizmi? Yo'q. Insoniyat tomonidan yaratilgan yozuv dastlabki paytda belgili, ya'ni rasmli yozuv bo'lgan. Insoniyat hali harflarni kashf etmasdan turib, nimanidir kimgadir yetkazish uchun harakatlar bilan yoki bo'lmasam rasmlar bilan berilgan. Aynan mana bu yerda berilgan jarayonda biz nimalarni ko'rib turibmiz? Rasmli yozuvlarni ko'rib turibmiz. Insonlar mana shu belgili va rasmli yozuvlar orqali bir-biriga nima demoqchi bo'lganligini xabarni yetkazgan va keyinchalik inson tafakkuri takomillashib borish natijasida asta-sekinlik bilan qog'ozga, qog'oz esa kitob bo'lib nashr qilingan va markazda esa aynan o'sha, ya'ni kitob jarayonini ko'rsatib qo'yibmiz. Bu eng qadimgi davrni o'rganishdagi noyob topilmalar qatoriga kirar ekan. Aziz o'quvchilar, keling, mana shu joyda o'zimizni bir sinab ko'ramiz. Shu bilan bir qadar moddiy manba bu nima ekan? Darrov topdingiz. Moddiy manba inson qo'li bilan yaratilgan barcha narsalar, uy ro'zg'or buyumlari, zeb zinatlar va mehnat qurollari moddiy manbaga kirar ekan. Yozma manbaga esa insoniyat tomonidan yozilgan bitiklar, toshlarga, sopol taxtachalarga, yog'och taxtachalarga, papirus qog'ozlariga va keyinchalik qog'ozlarga yozilgan barcha hujjatlar bu yozma manbalarga kirar ekan. Va aziz o'quvchilar, o'tgan mavzuni darsligini yaxshilab o'qigan bo'lsangiz, arxiv hujjatlari haqida gap yuritilgan. Arxiv hujjatlari bu qadimdan to hozirgi kunga qadar tarixga oid yoki davlatga oid yozilgan barcha hujjatlarning bitta joyda jamlanib saqlanishi bu arxiv hujjatlari ekan. Va shu bilan bir qatorda tarixiy hujjatlar mana shu jarayonning barchasini takrorlaganimizda tarixiy hujjat deb nima qiladi chiqadi. Ya'ni insoniyat tarixi haqida bo'layotgan voqealar haqida haqqoniy aks ettirilgan barcha yozma manbalar tarixiy hujjatga kirar ekan. O'zimizni sinab ko'rdik va olgan bilimlarimizni yana bir marotaba mustahkamlab oldik. Mana hozir darsimizda aytib o'tdik, qadimgi odamlar belgili rasmli yozuvlardan foydalangan ekan. Hozir ham biz belgili rasmli yozuvlardan foydalanamizmi yo'qmi? Keling, shuni biz siz bilan amalda bir ko'rib chiqamiz. Rasmlarni chiqarib olamiz. Ana, bular kimlar? Qanday belgilar? Demak, ikkita tasvirni berib qo'ydim va shu bilan bir qatorda ikkalasiga savol berdim. Ko'ring, ekranda odamlar qatkadir ketyapti va shu bilan bir qatorda ularning oldida belgi turibdi, ya'ni rasm turibdi. Demak, shundan xulosa chiqarsak bo'lar ekanki, hozirgi kunda ham biz sizlar bilan belgili rasmli yozuvlardan foydalanar ekamiz. Ekranimizdagi bu tepadagi belgi, ya'ni sanchiq va pichoq nimani bildiradi? Ya'ni bu albatta yaqin o'rtada ovqatlanish shoxobchasi, oshxona borligidan
darak beradi. İkincisi ise nima turibdi? Ya'ni telefon aloqasi. Şu yakın o atrofda bemalol telefon qilishingiz mumkin degan jarayonni va shu bilan bir qatorda, ya'ni mehmonxona kerak bo'ladigan bo'lsa, shu yakın atrofda ma'lum bir muddatda mehmonxona bor degan belgilarni ko'rsatib qo'yibmiz. Bundan xulosa chiqaramiz, hozirgi kunda ham biz rasmlardan foydalanar ekamiz. Shu bilan bir qatorda pastda juda ham ko'p belgilar turibdi. Bu belgilarni biz ko'proq qaysi sohada, ya'ni haydovchilar uchun yo'l chetidagi belgilarda ham ko'rsak bo'ladi. Agar biz uzoq safarga chiqadigan bo'lsak yoki shahar ichida yuradigan bo'lsak, turli xil belgilarga duch kelamiz. Bu yerda ya'ni transport vositalarini to'xtamasligi yoki bo'lmasam soatiga 30 kilometrdan oshirmasligi yoki bo'lmasam yo'lni tuzatayotgan bo'lsa, tuzatayotganligi haqidagi belgilarni ko'ramiz. Demak, hozirgi kunga qadar ham biz rasmli yozuvlardan foydalanar ekanmiz. Aziz o'quvchilar, keling darsimizni davom etamiz. Inson, ya'ni odam olamni bilishga intilishi qanday natijalarga olib keldi deymiz. Keling, davrlarga bir quloq solamiz yoki bo'lmasam e'tibor beramiz. Monitorda rasmlarni chiqardim. Qarang, nimalarni rasmini ko'rib turibmiz? Biz zamonaviy imoratlarning rasmini ko'rib turibmiz. Savol berishingiz mumkin. Ustoz, nimaga bu imoratlarning rasmini ko'rsatdingiz deb? Chunki biz siz bilan moddiy manbalarni birinchi o'tganimizda inson manzilgohini ko'rsatdim. To'g'rimi? U yerda insonning qo'li bilan yaratilgan, lekin juda ham ibtidoiy bo'lgan manzilgohni, ya'ni chaylalarni ko'rdik. Lekin hozir esa biz zamonaviy binolarni ko'ryapmiz. Bularning mana shu insonning shu darajaga yetishining asosiy sababi nima deb o'ylaysiz aziz o'quvchilar? Chunki inson olamni bilishga doimo intilgan. Shuning uchun ham inson tafakkuri rivojlanib borgan sayin o'zining yashash sharoitini ham takomillashtirib boryapti. Juda ko'p narsalarga erishdik, lekin biz taraqqiyotdan to'xtab qoldikmi? Yo'q. Agar siz televizor orqali yoki radio orqali yangiliklarni eshitib borsangiz, har kuni bitta kashfiyot. Yapon olimlari robot kashf qildi. Robot ancha avval kashf qilingan, lekin hozirgi kunda inson his tuyg'usini bildira oladigan robotlar, bolalarga tarbiyachi enaga bo'ladigan robotlarni yaratyapti yoki og'ir mabbi kasallikka davo topyapti degan yangiliklarni ko'rib boryapmiz. Aynan bularning barchasi inson tafakkurining mahsuli hisoblanadi. Shuning uchun ham davr va 21. asr degan so'zlarni va raqamlarni qo'ydim. Zamonaviy yozma manbalar. Keling, zamonaviy yozma manbalarga bir e'tibor beramiz. Keling, yana shu savol tug'iladi. Ustoz, yana taraqqiyotni qo'ydingiz deb. Chunki yozma manbalar deganda biz sizlar bilan toshga yozilgan, sopol taxtachaga yozilgan, papirus qog'oziga yozilgan belgili rasmli yozuvlarni ko'rgan bo'lsak, davrlar o'tishi bilan asta-sekinlik bilan yozma jarayon takomillashib bordi. Mana ekranda ko'rib turibsiz. Demak, mashinalar orqali nashr qilinish jarayonini ko'ryapmiz. Nega? Chunki hozirgi kunda insoniyatda shunchalik o'qishga bo'lgan ishtiyoq kuchliki, endi bu mashinalarning yordamisiz ularning ehtiyojini qondirib bo'lmas ekan. Va siz ham mana shunday kitoblardan o'z uyingizda, ya'ni kutubxona barpo etgansiz, to'g'rimi? Aynan o'sha kutubxonangizda turli tuman darsliklar hamda badiiy adabiyotlar joy olgan. Va bu kitoblarni o'qish orqali siz o'z ongingizni va tafakkuringizni rivojlantirib borasiz. Aziz o'quvchilar, har doimgidek darsimizning yakunida sizning bilimingizni mustahkamlash uchun mustaqil topshiriq beramiz. Ekranga diqqatingizni qaratasiz. Bugungi topshirig'imiz rasmli topshiriq va rasmli topshiriq bo'yicha siz keyingi darsga tayyorgarlik ko'rasiz. Bu kim? Bu qayerda? Bu nima? Demak, darsligingizni diqqat bilan o'qiysiz va darslikdan bu savollarga javob topasiz. Aziz o'quvchilar, demak, keyingi darsimizda siz bu savollarga to'liq javob topasiz degan umiddaman va bugungi dars bilan xayrlashaman. Xayr, sog' va salomat bo'ling.
qalb ozig'i yoxud hayotiy zaruriyat. Inson javhari qobildir. Agar yaxshi tarbiya topib, buzuq xulqlardan saqlanib, go'zal xulqlarga odatlanib katta bo'lsa, har kim qoshida maqbul, baxtiyor bir inson bo'lib chiqar. Abdulla Avloniy, Turkiy Guliston yoxud axloq. Ko'z oldingizga keltiringa. Sizga dab durustdan bugun ovqatlanmaysan. Bugun oshqozoning dam oladi deyishsa, bu qanaqangi bemanilik deya shu zahotiyoq norozilik bildirasiz. Agar sizdan bugun nega kitob o'qimading yoki farzandlar tarbiyasi bilan nega shug'ullanmading deb so'rashsa, bu mening shaxsiy ishim deb baralla javob berasiz. Biroq har kuni taomlanish lozim bo'lganidek, tarbiya masalasi bilan ham mudom shug'ullanish hayot qonunidir. Birinchisida oshqozoningiz ovqatlansa, ikkinchi holatda qalb, ong tafakkuringiz oziqlanadi. Biri qomatingizni tik tutib, gavdangizni ko'tarib yurishga xizmat qilsa, ikkinchisi boshqa mahluqotlardan farqli bunyodkor zot, Hazrati inson sifatida yuksalib bormog'ingizni taqozo etadi. Qalbni oziqlantirmaslik, ya'ni kerakli va foydali ta'lim tarbiyani bermaslik yosh avlod ongu shuurida bo'shliq paydo bo'lishiga olib keladi. Bo'shliq o'ta xavfli illat. Chunki unda zulmat bor. Zulmat esa jaholat, razolat, ilmsizlik botqog'i hisoblanadi. Tarbiyasiz jamiyatda axloqi mayib kishilar ko'payib, muqaddas qadriyatlar zavol topadi. Harom halol aralashib, odamiylikning mazmun mohiyatiga putur yeta boshlaydi. Ota-ona, ustoz, ilm ahllarini ardoqlash mayli tamoman so'nadi. Oxir oqibat bu jamiyat tanazzulga yuz tutadi. Shu bois har qanday jamiyatda yagona ta'lim tarbiya tizimini joriy etilishi barkamol insonni shakllantirishning asosiy unsuri hisoblanadi. Aksincha, bunday tizimga ega bo'lmagan kishilik jamiyatida zo'ravonlik, axloqsizlik va razolat ildiz otadi. Muayyan bir jamiyatning yuqoridagi ikki holatdan qay biriga mansub bo'lishi ko'pgina obyektiv omillar qatorida ota-ona, ustoz, rahbar, fozil kishilarning o'z maqomidagi mas'uliyatiga ham bevosita bog'liq. Shunday ekan, ayni paytda ertamiz davomchilar bo'lgan murg'ak qalblar oziqiga muhtoj, ongu tafakkuri pokiza taom xohlamoqda. Ularning istagini bajarish sizu bizning zimmamizda. Bu vazifani vijdonan ado etish esa ham farz, ham qarzdir. Dunyoda ilmdan boshqa najot yo'q va bo'lmag'ay. Imom al-Buxoriy.
Assalomu alaykum, aziz o'quvchilar. Kitob va daftarlaringizni tayyorlab olgan bo'lsangiz, darsimizni boshlaymiz. O'tgan darsimizda mustaqil bajarish uchun topshiriqlar berilgan edi. Ya'ni o'zingiz sevib o'qigan va yod olgan she'rlaringizni oila davrasida ifodali tarzda aytib berish. Ishonamanki, siz ushbu topshiriqlarni a'lo darajada bajargansiz. Ana endi bugungi yangi mavzuga diqqatingizni qarating. Mavzumuzning nomi maqollar. Har bir xalqning og'zoki ijodi, uning fe'l-atvori, urf-odatlari, an'analari va tabiatini aks ettiruvchi o'ziga xos kuzgu bu xalq og'zaki ijodi hisoblanadi. Aynan ushbu kuzgu orqali biz insoniy fazilatlarni, izgu amallarni, shu bilan birga zulmga qarshi, yomonlikka qarshi kurashishni ko'rishimiz mumkin. Xalq og'zaki ijodi bizning bebaho boyligimiz hisoblanadi. Aynan bu ijodning mualliflari xalq hisoblanadi. Bugungi o'rganmoqchi bo'lgan mavzumiz, ya'ni maqollar ham aynan xalq og'zaki ijodining yorqin bebaho xazinasidir. Maqol ibratli so'z hisoblanadi. U gapga husn beradi, uning ta'sirini kuchaytiradi va yorqin qiladi. Nutqida maqollarni ko'p ishlatadigan insonlarning nutqini shirali deydilar. Ularni jon qulog'i bilan eshitadilar. Shuning uchun ham badiiy adabiyotda maqoldan unumli foydalaniladi. Shunday asarlarimiz ham borki, asarning boshidan oxirigacha faqat maqollardan tashkil topgan. Bu asar Muhammad Sharif Gulxaniyning Zarbul Masal asaridir. Unda asar qahramonlari bo'lmish Boyo'g'li va Yopaloq qushning quda andachilik mojaralari tasvirlangan. Ular tilidan 400 dan ortiq maqollar ishtirok etgan. Ko'rdingizmi aziz o'quvchilar, maqol haqiqatdan ham fikrni tushunishga yordam beradigan vosita hisoblanadi. Maqollar ota-bobolarimizning hayoti davomida misqollab to'plagan bebaho xazinasidir. Maqol yillar o'tib so'zlarimiz ham eskiradi. Masalan, oldirlari qo'lni aldeyishgan, dunyoni ochun deyishgan, kitobni esa bitik deyishgan. Yillar o'tib maqollar ham eskiradi, lekin sekin eskiradi. Eskirgani bilan o'zining mohiyatini, mazmunini aslo yo'qotmaydi. Ana endi maqol so'ziga, maqol nimaligini bilib olsak, daftaringizga yozib olishga harakat qiling. Maqol so'zi arab tilidan olingan bo'lib, so'z degan ma'noni bildiradi. Uni otalar so'zi ham deyiladi. Maqol ibratli so'zdir. Aziz o'quvchilar, endi maqolning xususiyatlari haqida bilimlarga ega bo'lsak. Maqolda fikr aniq, xulosa tugal, ifoda ravon bo'lishi kerak va shu bilan birgalikda ibratli fikr esa hukm shaklida bo'lmog'i kerak. Ana o'shandagina mukammal maqol hosil bo'lgan bo'ladi. Boshingga qilich kelsa ham rost so'zla. E'tibor qiling. Fikr aniq, xulosa tugal, ifoda ravon, ibratli fikr hukm shaklida berilgan. Aynan ushbu maqol orqali haqiqatdan ham maqollarimiz ko'p asrlik
hayotiy tajriba mahsuli ekaniga yana bir bor amin bo'lyapsiz. Ushbu maqol orqali siz u bizga yolg'on gapirmaslikni har qanday vaziyatda ham, har qanday sharoitda ham rost gapirish kerakligini, yolg'on yaxshilikka olib kelmasligini o'qitiryaptilar. Ko'rdingizmi aziz o'quvchilar? Har bitta maqolimizda hukm bo'lmog'i, ibratli fikr bo'lmog'i kerak ekan. E'tibor bering, maqollarimiz she'riy yo'lda ham yoziladi. Masalan, siz bu maqolni juda ham ko'p eshitgansiz. Ol tovlan ola bo'lsa, og'zidagini oldirar. To'rt tovlan tugal bo'lsa, unmaganin undirar. Aynan ushbu maqol nima haqida ekan? Barakalla. Bu maqol birdamlik, ittifoqlik, hamjihatlik haqidadir. Agar oltovlon ko'pchilikni tashkil qilgani bilan ularning maqsadi bir bo'lmasa, harakati bir bo'lmasa, ular har narsada yutqizadi. Vaqtdan yutqizadi, ishini yutqizadi, maqsadga erisha olmaydi. To'rt tovlan so'ziga e'tibor qaratadigan bo'lsak, ular kamchilik bo'lishi mumkin, lekin maqsadi bir, niyati bir, harakati bir ularning. Ular bir-birini hurmat qilgan holda bir yoqadan bosh chiqarib, maqsadi sari harakat qiladi va ular nafaqat o'z oldiga qo'ygan maqsadlarni, kelgusida undan ham yaxshi ishlarni amalga oshirishga qurbi yetadi. Demak, aynan ushbu maqolga siz yaxshi ko'rgan sholg'om ertagidan tasvirlar keltirilgan. Qarang aziz o'quvchilar, bu ertagimizda hamjihatlik, oiladagi hatto o'sha ishni maqsadni ko'zlagan holatda har birining o'zining munosib o'rni bor ekanligi, maqsad sari harakat qilish kerakligi namoyon bo'lmoqda. Ko'rdingizmi aziz o'quvchilar, hamjihatlikda, hamfikrlikda gap ko'p ekan. Aynan ushbu maqollarni hayot yo'llaringizda o'zingizga hamroh qilsangiz, siz albatta ko'zlagan maqsadingizga erishasiz. Xo'p, aziz o'quvchilar, demak, maqollar haqida ma'lumotlarga ega bo'ldik. Ana endi ushbu maqollarda aks etadigan mavzularga to'xtalsak. Mana sizga bir nechta tasvirlar ko'rsatilgan. Aynan ushbu tasvirlarda namoyon bo'layotganlar maqollarda ham aks etgan. Birinchi tasvirga e'tibor qarating. Bolaning yurtimizning bayrog'ini baland ko'tarib, xursand bo'lib turgan ko'rinishi ko'rinib turibdi. Demak, bu vatanparvarlik haqida, vatanni sevish haqida, vatandan faxrlanish tuyg'ularini uyg'otar ekan. Ya'ni vataning tinch, sen tinch. Keyingisiga diqqatingizni qarating. Sho'xshodon bolalarning birgalikda o'ynab yurgani, bu do'stlik haqida. Do'stlik haqida juda ham ko'p maqollarni bilasiz. Do'st achitib gapirar yoki do'st kulfatda bilinar. Keyingisi ilm olish haqida. Ilm haqida. Har qanday vaziyatda, har qanday sharoitda ham ilm olishga harakat qilmog'imiz kerak. Keyingisi botirlik, kuch, g'ayrat haqida. Bundan keyingi rasmda esa ko'rib turibsizki, sizga o'xshagan bolalar ko'cha tekishyapti. Ya'ni mehnat haqida, mehnat sevarlik haqida. Mehnat qilib topganing qandu asal totganing. Keyingi rasmlarimizda esa tarbiya haqida. Tarbiya yoshlikdan, tarbiya ma'lum bir
muddatni, ma'lum bir vaqtni saylamasligi, ya'ni unga yoshlikdan e'tibor qaratish kerakligi haqida, ta'lim tarbiya haqidagi mavzular. Keyingi rasmda esa uni ko'proq keng qamrovda olsak bo'ladi. Ya'ni oila haqida desak bo'ladi, mehr oqibat haqida desak bo'ladi. Xullas aziz o'quvchilar, maqollarimizda insoniy fazilatlar bilan birgalikda illatlar haqida ham maqollarimiz bor ekan. Illatlarni juda yaxshi bilasiz. Demak, maqollarimizda insonparvarlik, vatanparvarlik, do'stlik, ilm, botirlik, mehnatsevarlik, oila, mehr-oqibat, saxovat, adolat kabi mavzular aks etadi. Bularning aksi bo'lgan mavzulardagi maqollar bizga o'zimizga to'g'ri xulosa chiqarish uchungina o'qib o'rganamiz. Ana endi aziz o'quvchilar, siz shu paytgacha eshitib o'rgangan maqollarimizni esimizga tushirib olsak, siz bu maqollarni kundalik turmushingizda, oila davrasida, ta'lim-tarbiya jarayonida kunda eshitib o'rgangansiz. Siz daftaringizga maqollardagi tushib qoldirilgan so'zlarni yozib, maqollarni to'g'ri yozishga harakat qiling. Birinchi maqolimiz: mehnat mehnatning. Ikkinchisi: qolgan ishga yog'ar. Uchinchisi: olqish olgan omondir, olgan yomondir. To'rtinchisi: so'zi aqlning ko'zi. Non ham non. Davomini o'zingiz yozasiz. Bilimdon zukko o'quvchilarimiz ushbu maqollarni daftarlariga darrov yozib bo'lgan. Barakalla. Ana endi maqollarimizni to'g'ri yozganimizni bir solishtirib ko'rsak. Birinchi maqolimiz: mehnat mehnatning tagi rohat. Qolgan ishga qor yog'ar. Olqish olgan omondir, qarg'ish olgan yomondir. Sizning har bir qiladigan ishingiz albatta sizga duoyu olqishlar olib kelsin. Otalar so'zi aqlning ko'zi. Non ham non, uvog'i ham non. Mana ko'rdingizmi aziz o'quvchilar? Aynan ushbu maqollar sizning kundalik hayotingiz uchun eng muhim bo'lgan maqollardan biridir. Aynan siz ushbu maqollarga amal qilib harakat qilsangiz, albatta ko'zlagan maqsadingizga erishib, elda obro'yingiz oshadi. Aziz o'quvchilar, mana biz xalq og'zaki ijodining noyob durdonalaridan bo'lmuş maqollar haqida bilimlarga ega bo'ldik. Maqollar ota-bobolarimizdan bizgacha yetib kelgan noyob xazinadir. Ushbu xazinani o'qib, o'rganib, uni boyitib, kengaytirib, keyingi avlodga ham munosib yetkazib olishimiz sizu bizning muqaddas burchimiz hisoblanadi. Maqollarni o'qib, o'rganish sizning kelgusi hayotingizda o'zingizni hurmat qilishni, o'zingizni o'zgalar oldida so'zi ravon, nutqi shirin qilishida asosiy vosita bo'ladi. Demak, sizning vazifangiz har doim maqollarni o'qib, o'rganib, hayotingiz davomida ularni hamroh qilishdir. Ana endi aziz o'quvchilar, topshiriqlarni daftaringizga yozib oling. Kitobingizda berilgan maqollardan o'zingiz xohlagancha yod olib, uni hayotingiz davomida hamroh qilishga odat qiling. Bu sizning nutqingizni, bu sizning fikringizni ravon va ta'sirchan qiladi. Shu bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarimizda sog'-omon ko'rishguncha xayr.
Vaqt behuda sarflanishni yoqtirmaydi. Henry Ford. O'quvchining to'g'ri tashkil etilgan kun tartibi uning hayotidagi muhim bir qismi hisoblanadi. Turli yoshdagi bolalar uchun to'g'ri tashkil qilingan kun tartibi o'quvchini intizomga chorlaydi. Kun tartibi o'quvchi uchun nega muhim? O'quvchining vaqtini to'g'ri tashkil etish tizimi bolada haddan tashqari charchashni oldini olib, kasalliklarga chalinish ehtimoli kamayadi. O'quvchining nafaqat maktabda o'tkazadigan vaqtini hisobga olish, balki dam olish va turli to'garaklarga borish uchun sharoit yaratish lozim. Kun tartibi tufayli bolalar doim o'zining yoqtirgan mashg'ulotlari bilan shug'ullanishga imkon yaratilib, ota-onalari esa o'z yumushlari bilan bemalol shug'ullanishlari mumkin bo'ladi. O'quvchining kun tartibi qanday bo'lishi kerak? Ertalabki badan tarbiya. Ertalabki badan tarbiyani uyg'ongandan so'ng toza havoda bajarish lozim. Yaxshi havo almashadigan xona ham to'g'ri keladi. Mashg'ulotlarning murakkabligi va miqdorini bolaning ulg'ayishiga qarab asta-sekin ko'paytirib borish lozim. Ertalabki yuvinish. Bolaga har doim jismoniy mashqlarni bajargandan so'ng yuvinish va tanani toza tutish lozimligini o'rgating. Nonushta. Nonushta to'q va issiq bo'lishi lozim. U bolaning kun davomidagi 25% quvvat manbayini ta'minlaydi. Bola shoshilmasdan, xotirjam va oila a'zolari atrofida ovqatlanish lozim. Ovqatlanish paytida gaplashish va televizor ko'rish tavsiya etilmaydi. Aks holda ovqat hazm bo'lishi qiyinlashadi. Tushlik. Tushlik bola ovqatlanishining asosiy qismini egallab, bola organizmi 40%gacha kaloriyani qabul qiladi. Tushlik paytida xotirjam muhit bo'lishi lozim. Ko'pchilik ota-onalar hozirgi bolalarga dam olish muhim emas deb hisoblashadi. Ammo bolaga maktabdan keyin 1 soat uxlab olish tavsiya etiladi. Uy vazifasi. Uy vazifasini kechki soat 16:00 dan 18:00gacha bajarishi maqsadga muvofiq. Chunki ayni shu vaqtda organizm ish uchun ijobiy ishlaydi va samaradorlik koeffitsenti oshadi. Kechki dam olish vaqti. Uy vazifasini qilib bo'lgandan so'ng, bolaga toza havoda sayr qilish juda foydali. Piyoda sayr qilish bolani biroz chalg'itadi va u tunda yaxshiroq uxlaydi. Agar bola sayr qilish o'rniga uyda xotirjam o'yinlarni o'ynashni xohlasa, unga rad javobini bermang. Kechki ovqat. Kechki ovqat soat 19:00 dan kechiktirilmaslik tavsiya qilinadi. Kechki ovqat yengil bo'lishi lozim. Uyquga ketish vaqti. Uyquga ketishdan oldin farzandingizga kitob o'qib bering va unga yoqadigan mashg'ulotlar uchun yarim soat bo'sh vaqtingizni ajratish tavsiya etiladi. Bola kun tartibiga yengil moslashishi va yaxshi uxlash uchun uni bir xil vaqtda yotib turishga o'rgatish lozim. Qish bo'lishiga qaramay, yotishdan avval bolaning xonasidagi havo almashib turish tavsiya qilinadi. Bola kechgacha o'tirmaslikka ishonch hosil qiling. Aks holda uyquning yetarli bo'lmasligi charchoq va tananing psixologik funksiyalari buzilishiga olib keladi. Yotishdan oldin bolaga kitob o'qib bering yoki maktabda erishgan muvaffaqiyatini maqtang. Zero bola yaxshi kayfiyat bilan uyquga ketsin.